Ro'mol o'rab uzun ko'ylak kiymasangiz, sochni qirqib o'z qadringiz bilmasangiz, tor shim kiyib yer changitib o'ynasangiz, sizni ko'rib hayratidan kuysa bag'ir, qandoq sizni o'zbek qizi deymiz axir. Ro'mol o'rab uzun ko'ylak kiymasak ham, sochni bo'yab qirqib sizni qiynasak ham, davralarda sho'x qiyqirib o'ynasak ham, yengil demang, so'zlarimiz chinga yo'ying, biz o'zbekning qizidirmiz, bilib qo'ying. Eslab ko'ring, pand bermasa xotiralar, soch kesmagan Uvaysiy va Nodiralar, shim kiymagan Nurxon, Kumush, Mohiralar. Goh o'ylayman, keldimikin zamon oxir, qandoq sizni o'zbek qizi deymiz axir. Ko'cha ko'yda Ra'no sizday yurganmidi? Hatto Anvar yarim ochiq ko'rganmidi? Agar Zuhro sochin bo'yab ichsa chig'ir, naqd o'ldirib qo'ymasmidi uni Tohir? Qandoq sizni o'zbek qizi deymiz axir. Zamonaviy o'jar qizlar unutmangiz, xalqimizning andozasi yuzlarisiz, musulmon xalq o'zbegimning qizlarisiz. Hayotimiz lazzati gar bo'lsa taxir, qandoq sizni o'zbek qizi deymiz axir. So'zlarimiz ancha malol kelib sizga, bunchalar ham tosh otibsiz o'zbek qizga. Hayo birla or yo'q debsiz og'ajonim, soching kalta deya da'vo etib bizga. Ko'ra